Dugonalaringning hammasi iPhone'ning eng zo'rlarini ishlatyapti. Ering esa faqat o'zini o'ylaydi. Sen ham janjal qil. iPhone 17 Pro Max olib bersin. Alhamdulillah, telefonim kunimga yarayapti. iPhone bo'lmasa ham u bilan pul topyapman. Men janjal qilmayman, arzimaydi. Ering faqat tug'ib deyishni biladi. Sen ham insonsan, dam olishga haqqing bor. Eringni chaqir, kelsin, bolalarga qarasin. Alhamdulillah, farzandlarim mening baxtim, Allohning menga bergan ne'mati. Ularga ajratgan vaqtim va mehnatimning ajrini Alloh o'zi beradi. Sen bu uyda faqat xizmatkorga o'xshaysan. Uy ishlaridan ortmaysan. Ering qilayotgan xizmatlaringga rahmat ham demaydi. O'zi bilib senga pul ham bermaydi. Alloh hammasini ko'rib turibdi. Bir kun kelib qadrimga yetishadi. Rizqimni esa Robbim o'zimga beryapti, alhamdulillah. تخيل نفسك عبد الله إذا نوديت باسمك على رؤوس الخلائق، أين فلان ابن فلان؟ استعد للعرض والوقوف بين يدي الله، وقد وكلت الملائكة بأخذك فساقتك إلى الله. تخيل إذا قرع النداء قلبك فعلمت أنك أنت المطلوب، فارتعدت فرائصك واضطربت جوارحك وتغير لونك، تخطى بك الصفوف إلى ربك للعرض عليه والوقوف بين يديه، وقد رفع الخلائق إليك أبصارهم وأنت في أيدي الملائكة، قد طار قلبك واشتد رعبك لعلمك أين يراد بك. Bu uyni ishlari tugamaydi hech qachon. Yashashga uyimizni borligi uchun behisob shukur. Ertalabdan kechgacha oshxonada ovqat qilasan. Hech kim senga rahmat aytmaydi. Rizqimizni Allohim berayotganiga behisob shukur. Dekretda bolalar va uy ishlari bilan o'ralashib qolding. Bolalarimning boriga behisob shukur. Hamma narsaning o'z vaqti soati bor. Oila bor joyda mehr bor, baraka bor. Oila insonning eng katta boyligi. Uyingga hozir payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mehmon bo'lib kelsalar, mehmon qilasanmi Rasulullohni? Boshim ustiga, deydi hamma birdaniga. Zarracha bir iymonni da'vo qilgan odam borki, eshigim ochiq, kelsinlar, deydi. Endi senga savol: Rasululloh sollallohu alayhi vasallam butun dunyodan qidiruvda bo'lsalar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam eshitish taqiqlangan bo'lsa, Rasulullohga yordam berish taqiqlangan bo'lsa, shunda ham Rasulullohni uyingga mehmon qila olasanmi, olib kirib yashirib? Tupurdim hammangni qonuningga deb, taqiqingga ham seni deb, Rasulullohni uyingga yashirib olib kirib mehmon qila olasanmi? Bunda ham uncha muncha odam albatta deydi. Mayli, tupurdik qonunlariga, Rasululloh kelsalar ham qarab o'tirar ekanmizmi biz, deydi. Lekin deysan faqat. Buni qilolmaysan. Faqat gapirasan. Dalil bu narsaga, faqat gapirishligingga, lekin bu narsa agar bo'lsa qilolmasligingga, bugun Rasulullohning hadislari sharhlanadi. Allohning kalomi sharhlanadi. Hech kim o'zini ra'yiga ko'ra emas. Shu Alloh aytgandek, Rasul aytgandek sharhlanadi. Faqat ana shu hukumatlarga yoqmaydigan ko'rinishda sharhlanadi. Sen shuni yashirib uyingda eshita olyapsanmi? Yoki yuraging yorilib, o'chirib tashlab, eshitmanglar, taqiqlangan bu deb vahma qilib, o'zingni ham boshqani ham qo'rqitib yuribsanmi? Shuni bilki, Rasululloh kelsalar hozir butun olamdagi mana xavfsizlik xizmatlari deyilgan toifalar Rasulullohni borib qo'llaridan o'pib, quloq ochib kutib olmasdi hech qachon. Ular albatta Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham qidiruv e'lon qilardi. Rasulullohga, chunki zamonlarda shunaqa qilishgan kofirlar mana. Albatta taqiq qo'yardi Rasulullohga. Mana Makka mushriklari Rasulullohga qidiruv e'lon qilmadimi? Boshlariga 100 ta tuya tikib. Rasululloh o'shalardan yashirinib qochmadilarmi? Savr g'origa berkinib. Quvlashmadimi orqasidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ham? Hozir bo'lsalar ham xuddi shunday qilishardi. Sen ana shularni taqiqiga, qidiruviga tupurib qo'yib Rasulullohga yordam berman deb o'ylaysanmi? Agar yordam bera olsang, hozir Rasulullohning sunnatlariga ana shunday yordam berarding. Hammasini uni taqiqlariga tupurib qo'ygan holda. Boshingga qanaqa kun kelishidan qat'iy nazar qo'rqmasdan Rasulullohning dinlariga yordam berarding. Allo. Allo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamay yuribsizmi? Uydagilar hammani yaxshimisizlar? Mani tanidingizmi? Tanimaysiz, ovozim o'zgarib ketgan. Anchadan beri qo'ng'iroq qilmoqchi edim, vaqt topa olmadim. O'shanga bugun qo'ng'iroq qilibdiman-da. Ishlaringiz yaxshimi? Biror joyda ko'rishganimizda yaxshi bo'lardi. Ancha gaplar bordi, bafurja gaplashib olarmidik. Nima deysiz? Soatini aytay. Jahannam. Sening har bir amaling, nazaring, yozgan yoki o'qigan har bir narsang kimdir kitobidagi yozuvlardan rozi emasligini, u bularni qilmaganini aytadi. Shunda uning tana a'zolari tilga kirib gapirishadi. Qo'llari va oyoqlari, ko'zlari va quloqlari tilga kirib, ular qilgan har bir narsani, ko'rgan va eshitgan har bir narsalarini aytib berishadi. Ular unga qarshi guvohlik berishadi. Va inson aytadigan birinchi narsa bu o'zining a'zolariga la'nat aytish bo'ladi. Va axir men sizlarni do'zaxdan saqlab qolmoqchi edim-ku deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: Do'zaxga 1000 yil o't qo'yildi. U qip-qizil bo'ldi. So'ngra unga yana 1000 yil o't qo'yildi. U oppoq bo'ldi. So'ngra unga yana 1000 yil o't qo'yildi. U qop-qora bo'ldi. U qop-qora zulmat kabidir. Alloh taolo aytadiki: So'ngra albatta sizlar, ey qayta tirilishni yolg'on deguvchi gumrohlar, shak shubhasiz jahannamning o'rtasida o'sadigan zaqqum daraxtidan yeguvchi, undan qorinlaringizni to'ldirguvchidirsizlar. So'ng uning ustiga qaynoq suvdan ichguvchi, ichganda ham tashna, to'ymas tuyalar kabi ichguvchidirsizlar. Darhaqiqat, u do'zax qa'rida o'sadigan bir daraxtdir. Uning butoqlaridagi mevalari xunuklikda xuddi shaytonlarning boshlariga o'xshar. Bas ular, ya'ni do'zaxiylar, albatta undan yeb, qorinlarini to'ldirguvchidirlar. So'ngra albatta ular uchun uning zaqqum mevalarining ustiga qaynoq suvdan aralashtirilur. Ya'ni ularga majburan qaynayotgan suv ichirilur. So'ngra albatta ularning yana qaytadan do'zaxga qaytishlari bordir. Ya'ni qaynoq suv ularning butun ichki a'zolarini kuydirib bitgandan so'ng, endi do'zax o'ti ularning badanlarini kuydirur. Ular qizigan do'zaxga kirur, qaynab turgan buloqdan sug'orilur. Uning, ya'ni har bir kofir kimsaning oldida jahannam bordir. Jahannamda unga yiringli suvdan berilganda, uni yutmoqchi bo'ladi-yu, tomog'idan o'tkazolmaydi. Unga har tomondan o'lim keladi-yu, u o'lolmaydi. Agar ular tashnalik shiddatiga chidolmay suv so'rasalar, ularga eritilgan, dog'langan yog' kabi yuzlarni kuydiruvchi suv berilur. Naqadar yomon ichimlik u, naqadar yomon joy u. Ibn Abbos payg'ambarimiz alayhissalomdan shunday deganlarni rivoyat qiladi: Agar dunyo dengizlariga zaqqumning bir tomchisi to'kilsa, dunyo ahlining butun hayotini buzadi. Bir tomchisi shunchalik bo'lsa, taomi zaqqum bo'lgan kishining holi ne kecharkan? Anas radhiyallohu anhu aytadi: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Alloh sizlarga targ'ib etgan narsalarga rag'bat qiling. Alloh sizlarni qo'rqitgan narsaning azobidan, jazosidan, jahannamdan saqlaning. Agar siz yashayotgan bu dunyoga jannatdan bir parcha tushsa, hayotingiz nihoyatda go'zal va ko'rkam bo'lib ketardi. Agar unga do'zaxdan bir parcha tushsa, butun hayotingiz bulg'angan bo'lardi. U kunda odamlar bir-birlarini ayblashadi va Allohdan bir-birlariga azobni kuchaytirishini so'rashadi. Ular aytishadi: "Ey Robbimiz, ular bizni zalolatga yetakladilar. Ularning olovidagi azoblarni ko'paytirgin. Ular falonchilar bizni zalolatga ketkazdi" deyishadi. Va shayton ularni yomonliklarga yetaklaganini ro'kach qilishadi. Shunda iblis aytadi: "Darhaqiqat Allohning va'dasi haq edi. Men esa sizlarga va'da berdim, lekin va'damda turmadim. Sizlarning ustingizdan mening hech qanday hukmronligim yo'q edi. Men shunchaki sizlarni chaqirdim, sizlar esa menga ergashdinglar. Shuning uchun bugun meni malomat qilmanglar, balki o'zingizni malomat qiling. Men bugun sizlarga yordam bera olmayman. Sizlar ham menga bugun yordam bera olmaysizlar." Man g'assolman. Man asosan o'liklar bilan ishlayman, lekin bugungi gapim tiriklar uchun. Botoks, silikon, ya'ni o'stirilgan sun'iy tirnoqlar, bularni mavzusi qanaqa bo'ladi? Poklash, ya'ni yuvish mobaynida. O'zi g'assollarni ishi tahorat, g'usul oldirib kafanlash. Sochini chigali taralmaydi, harom tuk olinmaydi, tirnoqlari olinmaydi. Lekin hozir g'assollardan talab qilinayotgan narsa: mayit sochini chigalini tarang, harom tuklarni olib qo'ying, tirnoqlarni olib qo'ying. Bizani vazifamiz ulamas o'zi. Ularni kim qilish kerak? Har bir inson, har bir ayol o'zi har doim pok holatda, tahoratli holatda yurishi kerak. Mana kipri tirnoqlarga keladigan bo'lsak, insoniyat o'zi har doim o'limga tayyor bo'lib yashashi kerak. Ya'ni 6 oylik, bir haftalik, bir oyda oldirib tashlayman, tirnoqlarimni ketadi deyishadi. A bir soat yashashligiga kafolatini berishsin bizaga. Birodarlar va opa-singillar, balki shu voqea orqali Alloh qalblaringizni namozga ochar. Chunki har qanday soniyada kech bo'lishi mumkin va bu videoni namoz o'qimaydiganlarga yuboring. Bu voqea Salim ismli bir yosh yigit haqida. U bolaligida namoz o'qirdi. Azonni tinglashni yaxshi ko'rardi. Ammo ulg'aygan sari namozdan uzoqlashdi va butunlay namozni tark qildi. U derdi: Alloh uchun mening ruku va sajdalarim muhim emas. U uchun mening ruhim muhim. Men ruhim bilan pokman. Unga nasihat berib, namozni boshlagin deyishganda, u javob berardi: Qariysam o'qiyman. Oldimda ko'p vaqtim bor, ammo vaqt topilmadi. Bir kuni u uxlab tush ko'radi. Tashqarida azon o'qilmoqda. U tashqariga chiqadi, hech kim yo'q. Azon ovoziga qarab yuradi, yuradi va qabristonga yetib boradi. U yerda oq kiyimdagi bir kishi azon o'qiyapti. U undan so'raydi: "Sen kimsan? Nega qabristonda azon o'qiyapsan? U javob beradi: Men sening qazo bo'lgan barcha namozlaringning muazziniman, barcha o'tkazib yuborgan namozlaringning. Men keldim senga aytishga, bu sening oxirgi azoning. U birdan uyg'onib ketadi va bu tush emas edi. Uni insult urdi. U yaqinlariga hech narsa aytolmasdi, faqat eshitardi. Ko'zida yosh bilan anglab yetdi. Hatto hozir turib tahorat ham ola olmaydi. Tahorat bilan ham turib bo'lolmaydi. U faqat bitta narsani orzu qilardi. Bitta rakatni. Dunyo asli beshafqat bozor. Kimdir pulga, kim mehrga zor. Oyoq yalang o'sha beozor bolalikka qaytgim keladi. Qorin och, lek ko'ngil to'q edi. Manfaatlar umrni yedi. Aqlim emas, yuragim dedi. Bolalikka qaytgim keladi. Uyg'otardi qushlarning sasi. Tog'day edi dadam yelkasi. Bepoyon orzular o'lkasi. Bolalikka qaytgim keladi. Cho'ntak bo'sh, lek yo'q edi hech ham. To'lgan cho'ntak, lek ko'zlardan ham qaytib meni to'qsaydi onam. Bolalikka qaytgim keladi. Bearmon shod chopib yurardik. Quvonchlarni topib yurardik. Ko'zlarimiz kulib turardik. Bolalikka qaytgim keladi. Qasr barpo bo'lardi loyda. O'ynar edik duch kelgan joyda. Ko'zlamasdik hech kimdan foyda. Bolalikka qaytgim keladi. Kattalikni olgandik tilab. Qarang, kutgan edik shu kunni yillab, ammo ko'ngil qolgan huvillab. O'sha bolalikka qaytgim keladi. Ko'z yosh to'kilgan kunlar, o'sar qo'ygan kechalar. Камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая пустота. Uyingga hozir payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mehmon bo'lib kelsalar, mehmon qilasanmi Rasulullohni? Boshim ustiga deydi hamma birdaniga. Zarracha bir iymonni da'vo qilgan odam borki, eshigim ochiq kelsinlar deydi. Endi senga savol. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam butun dunyodan qidiruvda bo'lsalar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam eshitish taqiqlangan bo'lsa, Rasulullohga yordam berish taqiqlangan bo'lsa, shunda ham Rasulullohni uyingga mehmon qila olasanmi? Olib kirib yashirib. Tupurdim hammangni qonuningga deb. Taqiqingga ham seni deb. Rasulullohni uyingga yashirib olib kirib mehmon qila olasanmi? Bunda ham uncha-muncha odam albatta deydi. Mayli, tupurdik qonunlariga, Rasululloh kelsalar nima qarab o'tirar ekanmizmi biz deydi. Lekin deysan faqat. Buni qila olmaysan. Faqat gapirasan. Dalil bu narsaga, faqat gapirishligingga, lekin bu narsa agar bo'lsa qila olmasligingga bugun Rasulullohning hadislari sharhlanadi. Allohning kalomi sharhlanadi. Hech kim o'zini ra'yiga ko'ra emas. Shu Alloh aytgandek, Rasul aytgandek sharhlanadi. Faqat ana shu hukumatlarga yoqmaydigan ko'rinishda sharhlanadi. Sen shuni yashirib uyingda eshita olyapsanmi? Yoki yuraging yorilib, o'chirib tashlab, eshitmanglar, taqiqlangan bu deb vahma qilib, o'zingni ham, boshqani ham qo'rqitib yuribsanmi? Shuni bilki, Rasululloh kelsalar hozir butun olamdagi mana xavfsizlik xizmatlari deyilgan toifalar Rasulullohni bor qo'llaridan o'pib quloq ochib kutib olmasdi hech qachon. Ular albatta Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham qidiruv e'lon qilardi. Rasulullohga chunki zamonlarda shunaqa qilishgan kofirlar mana. Albatta taqiq qo'yardi Rasulullohga. Mana Makka mushriklari Rasulullohga qidiruv e'lon qilmadimi? Boshlariga 100 ta tuya tikib. Rasululloh o'shalardan yashirinib qochmadilarmi? Savr g'origa berkinib. Quvlashmadimi orqasidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ham? Hozir bo'lsalar ham xuddi shunday qilishardi. Sen ana shularni taqiqiga, qidiruviga tupurib qo'yib Rasulullohga yordam bermadi o'ylaysanmi? Agar yordam bera olsang, hozir Rasulullohning sunnatlariga ana shunday yordam berarding. Hammasini uni taqiqlariga tupurib qo'ygan holda. Boshingga qanaqa kun kelishidan qat'iy nazar qo'rqmasdan Rasulullohning dinlariga yordam berarding. Qiyomat maydonidagi odamlarning holatlari. Sur cholindi, insonlar qabrlaridan tirilib chiqib kelishni boshladi. Demak, odamlar yalang'och holatda, xatna qilinmagan holda tirilib Parvardigorning huzurida qoyim bo'ladi. Bu kunda mo'min bilan kofirning holati hargiz bir xil. Mo'minlar soya salqinda turadi. Yo Rahmonning arshining soyasida turadi, yoki o'zini qilgan solih amallarining soyasida turadi. Qiyomatni bir kuni 50 milga teng bo'ladi. Endi quyosh 1 mil balandlikka tushib bo'lgan. Badanidan ter chiqadi, kim to'pig'igacha terga botib turadi, kim tizzasigacha, kim beligacha, kim bo'g'zigacha, kim botib turadi terisiga. 50 ming yil. Mo'minlarga 50 ming yil peshin bilan asr o'rtasidagi vaqtchalik. Demak, bu kunda mo'min bilan kofirning holati hargiz bir xil bo'lmaydi. Kofirlar yuzlari bilan yurib boradi. Yuztuban hollarida jahannam tomonga sudraladigan kimsalar, ana o'shalar eng ahvoli yomon va butunlay yo'ldan ozgan kimsalardir. Boshqa bir kofir toifalar bor. Ular butun xaloyiqning oldida sharmanda bo'ladi. Birodarlar, bu sharmanda bo'lmaydi. Onasining oldida sharmanda bo'ladi, otasining oldida sharmanda bo'ladi, do'stlarining oldida sharmanda bo'ladi, maloikalar oldida sharmanda bo'ladi. Eng yomon sharmandalik Alloh azza va jallaning huzurida sharmanda bo'ladi. U kunda odamlarning a'zolari o'zini foydasiga yoki zarariga guvoh beradi. Mo'minning a'zolari o'zini foydasiga guvohlik beradi. Kofirning a'zolari jasadidagi o'zini zarariga guvohlik beradi. Bir kun qaytib boramiz o'sha. U kunda insonlar nadomatdan yig'laydi. 50 ming yil. Bir toifa kishilar jannatga ketishlikka tayyorlanib turibdi, shod xurram, ikkinchisi jahannamga ketishlikka tayyorlanib turibdi. Xavotirda, afsus nadomatda. Yo undan bo'lamiz, yo bundan bo'lamiz, Alloh saqlasin. Parvardigorlaridan qo'rqqan zotlar esa to'p-to'p holda jannatga haydaladilar. O'zi ketmaydimi? Yo'q, haydaladi. Yur deyiladi. Falonchi bor edi, yo'q, yur deydi. To qachon ular darvozalar ochilgan holdagi jannatga yetib ketganlarida sizlarga tinchlik, omonlik bo'lsin, xush keldingiz. Bas unga mangu qolguvchi bo'lgan holingizda kiringiz deganlarida ular behod shodlar. Alloh ana shu shodlanadigan bandalardan qilgan bo'lsin. Sizni bobongiz, mana bizni bobomiz. Mana shu Qo'qon shariflardan Madinai Munavvaralarga safar qilgan Abdussamad bobomiz. Murattab shogirdlari 500 dan oshib ketgan ekan. Vaqti soatlari kelib 80 dan oshib Baqiyga ko'miladilar va oradan roppa-rosa 3 yil o'tdi. 3 yil o'tgandan keyin bir kuni o'sha Baqiy qabristoni mutasaddilaridan bizga telefon kelyapti. "Ey, falonchimisiz? Ha, falonchimiz. Unda sizni mana bu idoramizga taklif qilamiz, keling." Idoraga borsak, labay, sizni bobongiz 3 yil oldin, ismlari Abdusamad qori, ha, shunday. U kishi vafot qilgandilar, ha, xuddi shunday. Sijillat deyiladi, o'sha arxiv qilib tikib qo'yilar ekan. Qabriston, o'sha Baqiyga kirdik, aynan Abdusamad hoji dadamizning qabrlari ochilib qo'yilgan ekan. Ko'rsatdilar. Ko'ring. Shu kishi sizni bobongizmi? Bobosini mana sizni biz ko'rib turgandek ko'ribdi. 3 yil oldin dafn qilingan. Bobom deydilar, hozir ko'milganda yotibdilar deydilar. Biz o'zimiz hayratda qotib qoldik. Ko'rdingizmi debdilar. Ha. Bobongizni mana shu qabrda sog'lom yotganliklarini ko'ring dedilar. Biz endi bu kishini qabrini ochib endi boshqatdan yangi jasad ko'mmaymiz. Baqiyda shunday ekanda. Har bilib qoling yoshlar, har 3 yilda Baqiyning qonuni bir qabrni ochilar ekan. Yerga yem bo'lgandan keyin o'rniga boshqa jasad qo'yilar ekan. Aytayaptilar, ko'rdingizmi bobongizni? Ha, endi bu kishini yoniga boshqa odam qo'yilmaydi. Siz shunga guvoh bo'ling. Bobongiz solih inson bo'lgan ekanlar, deyaptilar avvaliga. Ko'mayaptilar, ketyaptilar. Bular endi ha, bobomiz shunaqangi bir solih inson edilar-da. Hofizi kalomulloh edilar-da. Qori edilar-da. Asllari qayerdan ekan? Qo'qondan edi debdilar. Keyin yana dedilar. Yana roppa-rosa 3 yil o'tdi. Necha yil bo'ldi? 6 yil bo'ldi. 6 yil to'lgandan keyin bizga yana telefon kelyapti. Abdusamad hoji dadani avlodi, sulolasi. Endi bu gal jamoatingiz bilan keling debdilar. Bitta ikkitangiz emas, jamoatingiz bilan keling. Kim bor bu kishini sulolasidan? Olib keling. O'g'illar, nabiralar biz bordik dedilar. Bordik, ana o'sha holat 3 yil avval bo'lgan holat endi 6 yil bo'ldi. Ochib bizga ko'rsatyaptilar. Yana 3 yil kelganligi uchun bugun Yana ochildilar. Qarang. Shu sizni bobongizmi? Ko'rdik. 3 yil avval qanday ko'rgan bo'lsak, o'sha holatda, shu holatda turibdilar. Biron narsa bo'lmagan. Sochlaridan, soqollaridan bir tuk tushmagan. Xuddi 10 daqiqa avval ko'milgan holatda yotdilar. Endi siz shu joyda bir narsani fahmlang azizlar. Xo'p, badan, jasad u kalomullohni ko'targan. Allohning kalomi singib ketgan jasad ekan. Ha, lekin mana u kafanchi, ana u kafan jonivor deymizmi, nima deymiz? U kafan nimaga chirimaydi? Qarang, kafanlar ham qorni badanda tursa chirimas ekan. Kafan qorni badanda turganligi uchun u kafan mato u. U bu yoqda yasalgan, to'qilgan, zavoddan chiqqan, lekin shu kafanlar ham oppoq deydilar. Shu holatni ko'rdik-u, yig'ida bo'ldik, havasda bo'ldik, hayratda qoldik. Endi debdilar, bir mana unaqa varaq chiqaribdi. Arablar istimora deydi uni. Anketa olib to'ldirilar ekan. Boshqatdan hojdodani o'zlarini yana yozilib, tarixlarini yozilib, shahodat milad deydi, tug'ilganlik haqida guvohnomani u yerga qo'yib, bu yoqdan 7 ta kishi yana avlodlardan qo'l qo'yar ekan. Nima deb? Bo'ldi, bu qabr endi qiyomatgacha ochilmasin deyilar ekan. Mana shu holat bizni shu qo'qonlik bobomiz Abdusamad hazratlarida bo'pti. Endi bu kishi qolgan qabrlar shunaqa ochilmaydigan qabrlar bor Baqiyada deyaptilar. O'zlari havas bilan aytayaptilar. Nega? Buni bo'lganiga qarang, mana u 2012-yil bo'pti-da. Yaqindagi so'z bu. 50 yil, 100 yil yoki men sizga bir tobiinlarni asrini aytmayapman. Aytib turibmanki, boya yigit bilan telefon orqali bir-birimizni ko'rib gaplashdik. Yaqindagi davrda demak Abdusamad hoji dadamizni mana shunaqa holatda ko'rib karomatlari zohir bo'ldi. Bu nima edi? Bu azizlar Qur'on edi. U kishi o'g'illariga aytayapman, ya'ni nabiralariga. Aytib bering menga tarixlarini desam, kunu-tun Qur'on o'qigan, kunu-tun Qur'on o'rgatgan. Hattoki sizga so'zimni avvalda aytdim, murattab qorilari 500 dan oshib ketgan ekan dedimi? Dunyodan kelar ekanda ular. Madinaga kelgan u kishining darsiga ishqi oshiq bo'lib, ziyoda bo'lib o'rganar ekan. Pokistonga ketadi, u yoqdan yana shogird olib keladi, Hindistonga ketadi, olib keladi, Bangladeshga ketib yana olib keladi, arablarning o'zlaridan ham. Va shu sababdan aslida janozalari shunaqa mashhuda deyiladi. Janazalarda shunaqangi odam ko'payib ketgan ekanki, o'sha vaqtida tegishli idoralar, u kishi asli ularda ajnabiy deyiladi. Madinalik yoki Saudiyalik emas-ku. Bu odamga bu qadar nega buncha odam keldi deya asli tegishli idoralar savol javob ham o'tkazgan ekan vaqtida. Janozalarning ko'pligidan. Va ular ham bildilar, u zot shunaqa haqiqiy ahlulloh bo'lganligini bildilar va ko'rdilar, xuddi Imom Malikning qabrlari kabi. Imom Nafiylarning qabrlari. U yerlarda ne sahobalar bor. Balkim 10 ming sahoba o'sha joyga ko'milgan va ziyoda. Hazrati Usmon ibn Affon borlar. Hazrati Oysha radhiyallohu anha ana o'sha joylarda. Payg'ambar alayhissalatu vassalamning o'g'illari Ibrohim alayhissalom aynan o'sha yerda. Endi qarang, yana subhanalloh Baqiyada ko'milganda nima bo'ladi? Navbat bilan mana kirasiz, ziyoratga kirasiz, o'ng tarafdan yurasiz. Aylanib yana sahobalarning asl qabrlari bo'lgan joyga yaqin bir joyda ko'milgan. Bu ham Alloh subhanahu va taoloning nimasidir? Taqdirotidir. O'zini ahlini ulug'lashligini, yaxshi ko'rishligini siz u bizga ibrat qilib qo'ygan bir o'rnidir. Ahlullohlar shunday bo'lar ekan. Bugun demak siz avvalda mana otangizni, bobongizni eshitdingiz, Qur'onga yana ham e'tiborli bo'ling, Qur'onga yana ham g'ayratli bo'ling, chunki u qon sizni qoningiz, o'sha qon oqayapti. Biz 4-5 soat o'qisak, siz 1 soat o'qisangiz ham asli sizga Qur'on yo'qadi. Asl muhabbat sizdadir. Bugun chiqsin mana shu Qo'qondagi qorlar olamni to'ldirsin. Abdusamad hoji dadamiz kabi butun dunyoga nima qilsin? Ibrat bo'lsin. Qizlarga mushtday yoshidan Arabistonda voqea yodlatiladi. Voqea badavlatlarni surasi. Voqeani yodlab. Eri ketidan duo qilgan ayol ikki hissa baraka bilan oladi inshaalloh bugungi rizqini. O'zini navbatida erkaklar ayolini duo qilsin dedilar. Xizmatiga, tug'ib berayotgan bolasiga, ona otasi va uning urug'iga qilayotgan xizmatiga duo qilmas ekan, erkakning duosi ham qabul bo'lishi dargumon ekan. To'g'ri, hamma erkak ham yuzingizga qarab, boringga shukr, ming rahmat, qoyillatding deya olmaydi. Lekin hattoki xufiya ichida Alloh ayolimni panohingda saqla, baxtimga omon qil, dardiga shifo bergin deb ikki og'iz ichida namozda qilgan duosi ham o'zini duosi qabul bo'lishiga zamin bo'lar ekan. Payg'ambarimiz alayhissalom har sahar turib, Allohim Hadijamga jannatni ato etgin deb yig'lar ekanlar. Hamma xotinlari ko'rar ekan-u, hech narsa deyisha olmas ekan, lekin Oysha onam g'ashlari kelib e'tiborar ekanlar. Alloh sizga undan ham yoshini berdi ya Rasululloh. Alloh sizga undan ham go'zalini berdi ya payg'ambar alayhissalom. Nega ha deb shu qari xotiningizni eslayverasiz deganlarida ko'zlariga qizil qon yugurib ketib, vujudlari titrab ketib bitta so'z aytibdilar. Ey Oysha, qo'lingizdan kelsa Hadijamga o'xshagan xotin bo'ling deb chiqib ketgan ekanlar. Bu gap Oysha onamga juda qattiq botib, hali Hadijadek bo'lolmayman dey. Bu ayolning darajasiga Muhammad ya Rasululloh ya Habiballoh ya Rasululloh ya Habiballoh ya Nabiyalloh Muhammad ya Rasululloh Muhammad Muhammad ya Habiballoh ya Nabiyalloh Muhammad يا سيدي واللي عجز معك معذور. O'zlari yaxshilar, sal dag'allar. O'zlari yaxshilar, sal pulga qattimlar. Nima qilib masalan yetsak bo'ladi? Bitta yo'li bor buni. Yo'llar ko'pi, bittasi shu. Ro'molingizni qattim qilib bog'laysiz ovqat qilishdan oldin, mana bu tushib ketib qolmasligi uchun unda turgan. Ovqatni bismillah deb boshlamaysizda, kimnidir o'sha go'shtini мясорубка ga tashlab qilasiz, piyoz artasiz, kartoshka artasiz, qovurasiz. O'zi shunga loyiq edi, o'shaning uchun qaytib keldi. O'zi o'shaning uchun o'sha. Nima deb o'ylaysiz, shu ovqatni yegan odam sizdan qizg'anadimi keyin? Shu ovqatni yegan odam karim bo'lib qoladimi? Halim bo'lib qoladimi shu ovqatni yegan odam? Bu ovqatni yegan odam nima bilan qovurgan bo'lsangiz, o'sha sifat bilan sifatlanadi. Sizga nisbatan halim bo'lishini xohlayapsizmi? Bismillahirrohmanirrohim. Al-Halim deb boshlaysiz. Al-Halim, Al-Halim, Al-Halim deb qo'ryapsiz, o'tganda ham Al-Halim deb berdingiz. Shu narsani ko'p takror qilsangiz, bu kishida halimlik sifati paydo bo'ladi. Karim bo'lishini xohlayapsizmi? Shuni ayting. Nima xohlayapsiz? So'rang. Qalblarni ochishni xohlayapsizmi? Robbimizdan Al-Fattah degan ismlari bor, zikr qilinglar. Aytishadi, bitta bismillah ayol 40 ta namozxonni namozdan chiqazib olish xavfi bor. Bitta bismillah bilan taom qiladigan ayol 40 ta benamozni namozxon qilib qo'yishi mukofoti bor. Imom Ahmad ibn Hanbal vafot etganda o'g'li turadi oldida, Abdulloh. Bir hushidan ketadi, Imom Ahmad bir o'ziga keladi. Ancha yotadi-da o'ziga keladida, hali yo'q, hali yo'q deydi, yana hushidan ketadi. Yana ozgina turib o'ziga keladi, yo'q hali, yo'q, hali yo'q deb o'zidan ketadi yana. Yana o'ziga kelganda o'g'li nima deyapsiz dada? Nima deyapsiz? Hali yo'q deyapsiz, hali yo'q deyapsiz. Bolam, bilmayapsanmi nima bo'layotganini? Yo'q, bilmayapman dedi. O, uyda burchagida iblis turibdi, shayton. Bilasizlar, Imom Ahmadning ustida qanaqa fitnalar bo'lgan. Barmog'ini ishlab turibdi iblis. Ha, Ahmad, qutulib ketding ha? Qutulib ketding ha? Ya'ni shuncha tuzoq qo'ydim, shuncha azoblarga qo'ydim, shuncha fitnalarga soldim, haqda turib qutulib ketding ha meni fitnamdan deganida aytyapman, yo'q, hali yo'q. Hali jonim tanamda turibdimi? Ruhim tanamda turibdimi? Hali fitnadan omonda emasman deyapti. Ma'qulmi? Shuning uchun birodarlar, har kuni biz mana shu narsani esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Dunyo fitnasi, ayollar fitnasi, mansab fitnasi, qo'yingki fitna to'lib yotibdi. Alloh o'zi panoh bersin. Ma'orij surasi Makka da nozil qilingan 44 oyatdan iborat. Ma'orij merojlar, ya'ni pog'onalar, zinalar, narvonlar deydi. Surada oxirat haqida ogohlantirish, U paytda har kim o'zi uchun javob berishi, inson irodasining zaifligi, uni faqat iymon va itoat bilan mustahkamlash mumkinligi va boshqa ilohiy eslatmalar o'z ifodasini topgan. Imom Muslim rivoyat qilgan hadis. Abu Musa Ashariy radhiyallohu anhu aytadiki, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, إن الله لا ينام albatta Alloh subhanahu va taolo uxlamaydi ولا ينبغي له أن ينام va Alloh subhanahu va taologa uxlashlik mos kelmaydi. يخفض القسط ويرفعه. U narsalarning qadrini ko'taradi va tushiradi. يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار. Tun amallari uning huzuriga kun amallaridan oldin ko'tariladi. Kun amallari uning huzuriga tun amallaridan oldin ko'tariladi. حجابه النور. Alloh subhanahu va taoloning hijobi nurdan qilingan. لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. Agar Alloh subhanahu va taolo mana shu hijobini olib tashlasa, uning yuzining yorug'ligi yaratilgan barcha maxluqotlarni yondirib yuborgan bo'lar edi. Alloh eng buyuk zot. Musulmonlar zamoni yomon bo'ldi. Halol yetmas, harom qiymatli bo'ldi. O'qilgan Qur'onga quloq tutilmas, shaytonlar semirdi, quvvatli bo'ldi. Harom bilan xamir tutdi dunyoni. Eh, fasod ishlar qilgan hurmatli bo'ldi. Kimgaki Tangridan xabar berursan, tutib boshingga urar, hujjatli bo'ldi. Shogird ustoziga xarxasha qilar, o'g'il ota bilan izzatli bo'ldi. Faqirlar miskinlikdan tortdi qo'lin, ko'ngilni yiqqanlar haybatli bo'ldi. Payg'ambar o'rniga o'tgan xo'jalar bu xalqning boshiga zahmatli bo'ldi. محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد يا سيدي واللي عجز معك معذور. Musoga qilingan murojaatda aytilgan: Ey Muso, cho'kayotgan Fir'avn baqirib seni chaqirayotganini eshitdingmi? Ha, ya Alloh, eshitdim. Musoning javobi Allohni qoniqtirmadi. Ey Muso, seni chaqirdi, lekin nega javob qaytarmaganingni tushundingmi? Muso alayhissalom jim bo'lib qoldi. Eshit, men senga aytaman, nega uning chaqirishlariga javob bermaganingni. Ey Muso, ha Allohim. Chunki uni sen yaratmaganing uchun. Ya Alloh deb bir marta chaqirganida, 3 marta bo'lmasa ham ey Muso, men uni qutqargan bo'lardim. Suvga buyruq berardim uni cho'ktirmaslikni, meni chaqirganida. تخيل بارك الله فيك إذا نادى المنادي فلان ابن فلان فلان ابن فلان استعد للوقوف بين يدي الله. كيف وقد قادتك الزبانية من بين الصفوف لا تدري إلى أين يؤخذ بك، إلى جنة أم إلى نار. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. إذا وقف العباد على الصراط يوم القيامة نادى الله وقال أنا الله. وعزتي وجلالي لا يغادر هذا الصراط واحد من الظالمين. ثم ينادي ملك من قبل الله فيقول أين الظلمة؟ أين أعوان الظلمة؟ أين من برى لهم قلما؟ أين من ناولهم دواتا؟ ثم تنادي جهنم على المؤمنين فتقول يا مؤمن أسرع بالمرور علي فإن نورك أخفاني. Ominani tashlab ketdi Abdulloh, ko'zlarini yoshlab ketdi Abdulloh, yuragini g'ashlab ketdi Abdulloh. Ayrilmasin hech kim ham xonalardan, ko'nglingizga alam sitam yig'ilganda, eslab qo'ying dardu g'amdan bo'g'ilganda, Rasululloh yetim bo'lgan tug'ilganda, izlang haqni qalbi vayronalardan. 6 yoshda onasiga bo'lib hamroh, Madinaga otlandilar bir kun nogoh. Otasining qabriga tushganda nigoh, so'ylang menga dili g'amxonalardan. Shunchalar bo'lurmi yosh go'dak sabri, bo'ldi-ku ziyoda yetimlik jabri. Ona ham tark etdi abvoda qabri, xabar olib turing xilxonalardan. Oxirgi marta qachon bozorga tushib o'zingizga yoqqan kiyimni oldingiz? Bozorga tushganimiz yo'q bu yoqda. Eslolmayman man, necha yillar bo'lgandirda. Man kiyib yurgan kiyimim 6 yil, 5 yil bo'lgan kiyimlarni kiyaman. Bir kiyimni asrab kiyaman, bilmasam ish qilib nima. Lekin hozirgi chiqqan kiyimlardan olganim yo'q to'g'risi. Kecha nima ovqat yedinglar? Kecha piyova ichdik. Nima edi u? Anavi sho'rvani go'shti yo'q, anavi kartoshka piyozlik. Go'sht yo'qmidi? Ya biz go'sht olmayman, man go'sht ololmayman o'lay. Shu kartoshka piyozni ham arang topib, piyova qilib ichaman. Nima qilsam? Qachon oxirgi marta yedinglar? Eslay olasizmi go'shtli ovqat? Go'shtni yanvar oyida, yangi yilga onamni bir xolam bor, bu yoqqa. Bir kilo go'sht berib yuborgan ekan. Xolodilnigiga qo'yilgan go'sht keluvdi. Ana shu yeganimizdir deymanda. Nima ovqatlarni yaxshi ko'rasiz? Har xil ovqatni yaxshi ko'raman bo'lsa. Lekin yo'q, imkonim yo'q. Ha, shu boriga shukur, hali ham shu O'zbekistonimiz tinch bo'lganiga o'zi shukur qilaman man to'g'risida. Shunday bir xil anavilardan ko'rsatadi, ko'rsatuvlardan bir joyda suv olib ketdi deydi, bir joy janjal bo'lyapti deydi. Man aytaman, O'zbekistonga yashaganimga shukur qilaman to'g'risi. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا دواهي، تدوسين المصاحب في التراب، وأعجب من مريدك وهو يداري، بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. وأخانا وأخانا. أقبلوا قوموا جميعا، ما لها اليوم سوانا، نحن أحفاد كرام أرغم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ما شاء الله. وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. Kulging qo'shar jonimga jon, bir sevib yig'lashing armon, men uchun yurakdan jonon yig'larmisan, sevarmisan? So'nggi bora yo'qlab kelsam, poyingga bosh qo'yib bo'lsam, mening telbam deya erkam yig'larmisan, sevarmisan? Iltimosim sendan Alloh, inson kutar sendan panoh. Yigitni behuda burdini to'kma, yo'qchilik kelganda qaddini bukma. Yigitga davlat ber, davlat yarashar, yigitga savlat ber, savlat yarashar. Gullagan chog'ida xazondek to'kma, yo'qchilik kelganda qaddini bukma. Assalomu alaykum domla. Otam 7 yildan beri chet eldalar. Onamdan xabar olmaydilar. Ularning nikohi buzilgan hisoblanadimi? Nikohni buzilishi uchun er tarafidan, ya'ni erkak tarafidan nikohni buzadigan so'zlar aytilishi kerak. Muddatni o'tishi, er xotin birga bo'lmasligi nikohni buzmaydi. Har qancha muddat o'tsa ham Hanafiy mazhabida 90 yil deyiladi. Aytaylik, er yo'q bo'lib ketdi. Hozir bu yerda 5-6 yil, balki 10 yildir er yo'q bo'lib ketdi. Bundan xabar bor. Xabar berib turibdi, Rossiyani yoki chet elni biron joyda ishlayapman deyapti, yoki Koreyada yoki Amerikada qayerda ishlab turibdi, kelmayapti. Xabar bor, telefon aloqa vositasida xabarlashib turibdi. Tirik ekanligi ma'lum. Bunday holatlarda har qancha vaqt o'tsa ham o'rtaga taloq tushmaydi. Endi aytaylik, nom nishonsiz yo'q bo'lib ketdi. Yo'q bo'lib ketdi. Xabar yo'q. Topish imkoni bo'lmayapti. Nima qiladi? Desa, unda 90 yil kutadi. Haligi eri aytaylik 30 yoshlarda yo'qolgan ekan. Ya'ni 60 yil kutadi. Ya'ni eri 90 ga kirganligini kutadi. 90 ga kirgandan keyin aza ochadi. Er o'ldi deb, undan keyin xonasi erga tegib ketaveradi keyin. Demak, bu degani yo'q degani. Ha? Kampir ham hech bo'lmasa 85 ga kirib qolgan bo'ladi-da. 80 yoki 85 ga kirib qolgan bo'ladi. Bu degani Er xotinni birga yashamasa ham o'rtasiga umuman taloq tushmaydi degani. Toki erning o'zi biror bir so'z aytmagunigacha qancha vaqt birga yashamasa ham oradagi vaqtning uzun yoki qisqaligini farqi yo'q, baribir taloq tushmaydi. Shuning uchun nom nishonsi yo'q bo'lib ketib qolsa, shunaqa qidiruv o'zi bo'limlari bor, shularga beriladi. Imkon darajasida tirigi yoki o'ligi haqida xabar topishga harakat qilinadi. Xabar kelgan bo'lsa boshqa gap. Tirik bo'lsa tirik, hech qanday yo'q, haligi taloq yo'q. O'lgan bo'lsa-chi, o'ldi deb xabar keldi. Yo'q bo'lib ketganiga 10 yil bo'lgan ekan. 10 yildan beri xabar yo'q edi. Keyin birdaniga xabar kelib qoldi. Falonchi fisonchi o'ldi deb matbuotda e'lon qilindi, ha? Yoki kimdir xolis Alloh uchun e'lon qildi, falonqa odam vafot etgan edi. Yonida pasportini ko'rsak O'zbekiston fuqarosi ekan, ismi falonqa fisonqa, mana shunaqa odam, mana pasportini ko'rsatib, masalan shu odam vafot etgan deb ko'rsatsa, o'sha vafot etgan sanasidan boshlab ayol idda o'tiradi. Ya'ni eri o'lganligining iddasini o'tiradi. Homilador bo'lmasa 4 oy 10 kun, homilador bo'lsa homilasini tuqqunigacha idda o'tiradi. Idda tugallangandan keyin u ayol turmushga chiqib ketishi mumkin. Shofiy mazhablarida bu narsa 4 yil deyilgan. Er nom nishonsi yo'q bo'lib ketsa, 4 yildan keyin ayol kishi turmushga chiqib ketsa bo'laveradi degan. Musiqa harom deb odamlarni ko'p narsadan bebahra qoldirish kerak emas. Ulamolarimiz agar harom bo'lganda bizdan million marta zo'r o'tgan olimlar bo'lgan. Siz o'ylamang bu 15 asrdan beri endi olimlar chiqdi deb. Juda katta olimlar chiqqan. Juda ulug' allomalar o'tgan. Nayni, satoni ular qaytarmagan, dof deydi mana childirmalarni, boshqalarni, bu xalqni xolasin, xolamasin qilib keladigan ishlaridir. Ko'pchilik namoz o'qigandan keyin joy namozni chetini buklab qo'yadi. Shu ish to'g'rimi? Namoz o'qigandan keyin joy namoz yoziqlik holda tursa zarari yo'qmi? Ha, mana shu masala ham namozni o'qib bo'lib joy namozini bir chekkasini qayirib qo'yish, egib qo'yishni ham dinga bog'lashlik mutlaqo joiz emas. Bu din emas bu. Ba'zilar qayirib qo'yish kerak ekan, ustida shayton namoz o'qib qo'yar ekan bo'lmasa ham degan aqida bilan shu ishni qilar ekan. Men so'raganimda, nimaga bu joy namozni bir chetini qayirib qo'yasizlar deganimizda, ha buni agar qayirib qo'ymasa ustida shayton namoz o'qib qo'yar ekan. O shayton namoz o'qisin, iymonga kelsin, u Allohning huzurida o'zini demak muti' ekanligini his qilsin. Yaxshi-ku. U gap yo'q, shayton namoz o'qib qo'ymaydi uni ustida. Shayton qiyomatgacha namoz o'qimasligi uni peshonasiga yozilgan bo'ldi, u namoz o'qimaydi u. Joy namozi yozilib qolsa ham, yig'ishtirib qo'yilsa ham, qayirib qo'ysa ham farqi yo'q. Shuning uchun uni din deb qaramaslik kerak. Kimdir shunga o'rgangan bo'lsa qilayotgan bo'lishi mumkin, lekin buni shunaqa qilib qo'yish kerak, bu din bu deb dinga bog'lamaslik kerak. Subhanalloh walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanalloh walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Bu dünyanı seven kəslər qalar bir gün bu dünyasız. Yaşam ruhum olan sevgim olur bir gün nə mənasız. Ayıldım ki ne yar varmış ne dost varmış temennasız. Ayıldım ki ne yar varmış ne dost varmış temennasız. Ömür geçti, zaman gitti, yaman geldi, yaman gitti. Ömür geçti, zaman gitti, yaman geldi, yaman gitti. Məhəbbət ki eder təsir, yolun hər kəs azar dostlar. Sevən kəslər yaşarkən də qazır sanki məzar dostlar. Ölərsəm mən bu həsrətdən məzarımda yazar dostlar. Ölərsəm mən bu həsrətdən məzarımda yazar dostlar. Let me give her something else because water is so hard. I'll be back in a second. Qizlar yo'l bo'lsin. To'yga ketyapmiz, to'yga, to'yga. Ha, barakalla, barakalla. Gülmeyin arkadaşlar, adam oruç tutuyor, dayanamıyor. Ben de dayanamıyorum. Ben de. Dur bakayım şimdi ya. Yusuf. Karnım aç. Yusuf. Sen yine bugün oruçlu musun? Şşş, Yusuf. Uyudun oğlum, hepten uyudun lan. Ne oldu? Yusuf. Yusuf. Gelmiş, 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 gelmiş Yusuf. Şşş. Anneni çağıralım, gelsin alsın seni, olur mu? Annene söyleyelim oğlum. Sen elini indir. Abisi iyice zaten. Annene söyleyeyim gelsin. Seni götürsün, şey yapsın. Sen uyu azıcık. Acıktın. Ben de çok acıktım. İnan başım ağrıyor. İkimiz de böyle bir yatsak mı şurada biraz? Uyusak. He? Yusuf. Tamam, bu çok... Ты в Бога веришь? Где Бог? Когда он мне был нужен, его со мной не было, брат. А сейчас что? Какой Бог? Ему некогда, брат. Он занят сейчас. Какого Бога я верю? Вот он. Вот мой Бог. Бенджамин. للقاسية قلوبهم من ذكر الله فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. فرش التراب يضمني وهو Mendan omad yuz o'girdi ozgina fursat. Shunda bildim kim dushmani, kim menga ulfat. Ey mendan yuz o'girganlar, qayting marhamat. Axir menga qaytdi-ku yana baxt ila omad. Ko'zlaringizni qattiq yumib, shu savollarimga javob bering. Demak, tayyormisiz? Tasavvur qiling. Robbing kim? Dining nima? Payg'ambaring kim? Qaysi kitobga iymon keltirding? Kimning ummatisan? Shunday javob berishingni bilardik. هذا سلام فلم السلام ونظرة تؤلم قلبي في المنام كلام بعد كلام وعين تنزف ماء في فضاء بين فضاء لا مكان له في الوجود. لما لا لما لا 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 لما لا. kelgandim. Bo'lishi mumkin emas. Nima bo'ldi? Tashqarida go'zal bir qiz akamni so'radi. Ha, bo'lishi mumkin emas. Yaxshilab qaramagin. Xavotir olmang, shunday dedim. Shoshma, qiziqib qoldim, men ham ko'ray. Kel qizim, senga kim kerak edi? Farruh kerak edi. To'g'ri. Bu bo'lishi mumkin emas. Nima mumkin emas? Tashqarida bir go'zal qiz seni so'radi, lekin ishonmadik. Nima? Qara, bu ham ishonmadi. Aniq ismlar o'xshash. Biroz shoshmangchi. Ah, Farruh va nihoyat. Voy, rostdan akamni so'rabdi. Bu qiz kim o'g'lim? Bu qiz yetakchi menimcha. Ismim Malak xonim. Bu ko'rinib turibdi. Bizni shaytonda nima ishing bor? O'rtoqlarim dadang o'ldi, san yetim bo'lding. Endi sani dadang yo'q deyishyapti. Agar dadam o'lgan bo'lsalar, uyda aravachani olib ketishardi. Aravacha turibdi, dadam keladilar deb kutib turibman-da, dedi. Bir yosh kattaroq xola chiqib, buni gapiga e'tibor bermang. Bu yoshlik qilyapti, tushuntirolmayapmiz. Aravacha ehtiyoj bo'lib birorta odam kelib qolsa beramiz desak, yo'q, dadam keladilar, dadamniki bu deb ushattirmayapti ham. Ko'chaga qo'ni qo'shninikiga o'ynagani chiqib kelsa berib yuboraylik desak ham, qo'ni qo'shniniki ham chiqmasdan dadam keladilar deb kutib turibdi-da deydi. Endi sabr qilasizlar, endi yosh bola ekan-da deb zo'rg'a o'zimni bosib, boshini silab yo'lga yurib yubordim-u, bir 3 yil deganda yana o'sha ko'chada hali qizchani ko'rib qoldimki, bolachalar bilan o'ynayapti-yu, 1-sinfga bor edi, qon bo'lib qolgan. Hali qizcha endi to'xtatdi-da, "Qortog'a, bir narsa so'rasam maylimi?" "Ha, so'rang." "Dadamni o'lganlarini bildim" dedi. Ayam bilan dedi qabristonga borib, ayam aytayaptilar, "Dadangni qabri shu" deyaptilar. Dadamga salom beryapmiz, dadamga ovoz qilyapmiz, u dadamning ovozini eshitmayapmiz. Dadamni o'zini ko'rmayapmiz-da. Qani dadam bo'lganda edi, o'rtog'imni dadasi ko'tardi, siz ham meni ko'taring demasidim. O'rtog'imni dadasi o'yinchoq olib berdi, siz ham menga o'yinchoq olib bering demasidim. Dada, o'rtog'imni dadasi qand beribdi. Dada, siz ham menga qand olib bering deb dadamga yig'lab injiqlik qilmasidim. Bildim dadam o'lganlarini deb gapiring, chunki gapiryapti-da, tanamni chumali yurganga o'xshab jivir-jivir qilyapti. Nima so'rayman dedingiz desam, bir nimadan to'xtadi-da, inson vafot etsa qabrga qo'yish qayerdan chiqqan dedi. Nimaga bunaqa deyapsiz desam, agar inson vafot etsa qabrga qo'yish bo'lmaganda biz dadamni uyni ichiga olib kirib qo'yar edik. Sog'inganimda kirib yuzlaridan o'pib-o'pib chiqar edim. O'g'larim dadang o'lgan desa, mana dadam deb uyga olib kirib dadamni ko'rsatib chiqardim dedi. Endi qanaqa qilib tushuntirasiz-da, ko'zimdan yosh kelib, bo'pti deb yo'lga yurib yubordim-da. Bu nimadan gapiryapti desa, bu mehrdan gapiryapti. Qarang, bu mehrdan gapiryapti. Bu qiz bolani mehr. O'likni chillasi, chaqaloqni chillasi, kelin kuyovni chillasi. Qaysi bir xonadonda o'lik chiqsa, shu o'lik chiqqan xonadonga borgan odam chaqaloq, yangi tug'ilgan chaqaloqni kelib ko'rib bo'lmaydi. Nimaga? Chunki o'likni chillasi hali chiqmagan. Chaqaloqni ham chillasi chiqmagan. Yoki kelin kuyovni oldiga kirib bo'lmaydi. Nimaga? Hali ular kelin kuyovlar yangi chillalik. Azizlar, kelin kuyovni chillasi yo'q. O'likni ham chillasi yo'q. O'likda chilla nima qiladi? O'lib bo'ldi-ku axir u. Alloh rahmatiga olsin u marhum marhumalarni. Yoki yangi tug'ilgan chaqaloqni chillasi, u ham chilla degan narsa yo'q. Ya'ni bir-biriga aralashtirib bo'lmaydi chillalari degan gaplar, bular uydirma, to'qima, bo'xton gaplar va bu bid'at, xurofot bo'ladi. Bizning dinimizda shumlanish yo'q. Qul la yusibana illa ma kataballohu lana. Alloh aytayapti, ayting ey Muhammad alayhisalom, bizga faqat Robbimiz yozgan narsa yetadi deng. Taqdirimizda, qadarimizda nima yozilgan bo'lsa o'sha narsa yetadi. Va la tirata. Rasululloh aytadilarki, o'zlarining muborak hadislarida shumlanishlik, shubhalanishlik ham yo'q deydi. Shunday ekan, bunday irim-sirimlardan, bid'atlardan yiroq yuraylik. Hurmatli opalar, singillar, har narsani o'ylab topavermanglar. Ya Alloh, inni ash'uru bil ghurbati fi kulli makan. كأن قلبي نسي شيئا لا يجده إلا عندك رغم كل من حولي. لا أرتاح إلا عندما أهمس باسمك، ولا أطمئن إلا عندما أضع جبيني بين يديك ساجدا. فيا رب ردني إليك ردا جميلا، وأكرمني بمكان لا يتغير. وإن أغرتني الدنيا وإن غيرتني الدنيا فاجعل أول ما أتذكره هو طريقك. أما نادى بك الموت، أما أسمعك الصوت، أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم. فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو كأن الموت ما عم. إلا ملك الموت يسأله الله من بقي من الخلائق يا ملك الموت، يقول إلهي لم يبق إلا جبريل وميكائيل وإسرافيل وعبدك الماثل الآن بين يديه. فيقول له الله اقبض روح جبريل يا ملك الموت، فيقبض روح جبريل. من بقي؟ يقول ميكائيل وإسرافيل وأنا العبد الذليل بين يديك. اقبض روح ميكائيل يا ملك الموت، فيقبضها. اقبض روح إسرافيل يا ملك الموت، فيقبضها. ثم يسأله الجبار جل جلاله من بقي من الخلائق يا ملك الموت، فيقول لم يبق إلا أنا العبد الذليل بين يديك. فيقول له الله موت يا ملك الموت. وعندما يشعر بسكرات الموت يقول وعزتك وجلالك لو كنت أعلم أن سكرات الموت شديدة هكذا لطلبت منك أن تعافيني من قبض أرواح العباد.